Azizlar tomosha qilayotganingiz omon-omon efirda boshlovchilar Bostxon hamda Ziyodaxon. Kayfiyatimiz a'lo darajada, sizga ham mana shunday quvnoqlikni tilagan holda ko'rsatuvimizga navbatdagi mehmonimizni taklif qilamiz. Shaxsan men kutgan mehmon bir necha oydan beri ularni taronalari o'sha telefonimdagi playlistda aylanayotibdi. Hammaning telefonida aylanayotibdi. Albatta. O'sha siz sevgan, siz mazza qilib eshitgan qizalog'im taronasining ijrochisi İstedatli xonanda Timur Rahmonov. Marhamat, ularni qarshi olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rib turganimizdan xursandmiz. Yana bir bor kuch kelibsiz. Rahmat. Ziyodaxon, boya bir savolni aytaman deyotganingiz, qana ayting-chi, o'ylab turibdi Ziyodaxon. Oldin choydan-chi. Rahmat, rahmat, baraka toping. Timur aka, mana shu qizalog'im taronangiz juda ham mashhurlik darajasiga erishdi. Mana shu taronangizdagi klipidagi qizaloq, shiringina bir qizaloq, o'zingizni qizingizmi? Muxlislarni ham juda ham qiziqtirayotgan savol. Ko'pchilik bilishi mumkin, lekin Ziyodaxon oydinlik kiritish. Ha. O'zimni qizim. O'zingizni. Xudoga shukr, ismlari Ra'noxon. O'sha paytda bir yoshga kiruvdilar. Hozir xudoga shukr mana 3 yoshga qarshi oldilar. Ismlari Ra'noxon, o'zimni qizimga esdalik bo'lsin deb olib chiqqanmiz. Ra'noxon opa bo'ldilarmi? Ha, opa bo'ldilar. Oo, ana yangilik. Ukalari ham bor. O'g'lim bor. Rahmat. Ularning ismlari? Amir. Amir. Amir Timurovich bo'lsin deb. Oo, ey qoyilik. Amir Timurovich. Atilabdan mana shu nomni qo'ydingiz. Ha, niyatim bor edi shu yoshligimdan o'zi. Studentlik paytimda uylansam, xudo xolasa o'g'lim bo'lsa, Amir degan ism qo'yaman. Amir Karimov, Amir Timurovich bo'ladi. Buyuk shaxs bo'lsin, katta inson bo'lsin. O'zi tarona qizaloq haqida-da, lekin to'y hashamlarida bu taronaga ayollar, ey, chollar ham o'ynayapti do'sti. Bu qanaqadir hammani o'ynatdingiz. Sizga qanaqadir noodatiy holat bo'lmaydimi? Sizga noqulay bo'lmaydimi? Yo'q, nimaga? Juda ham xursand bo'laman. Haqiqatan aytganingizdek, 7 yoshdan 70 yoshgacha hamma yaxshi kayfiyat bilan kutib olishadi, eshitib mazza qilib o'ynashadi. Juda ham xursand bo'laman, nima deyman? Odatda bir tarona hit bo'lsa, to'y hashamlarda, bayramlarda qayta-qayta so'rashadi. Qayta-qayta ketma-ket kerak bo'lsa ijro qilishadi. Timur aka, shu vaqtgacha bir xizmatda necha marotaba ketma-ket mana shu taronani ijro qildingiz? Aniq sanamaganman, bu kamida bir 6 marta aytganman. Kamida 6 marta. Ketma-ket 6 marta ijro etdim. Ketma-ket bir marta o'sha to'xtamasdan bir 4 marta aytganman. Bir 3 minutdan bo'lsa ham 15 minut sahnada bitta ashula bilan o'zim xijolat bo'lib ketganman. Chaqib ketganmisiz? Yo'q, faqat shu ashulani qo'yib, boshqa ashula qo'ymadim. Lekin hamma o'ynayapti. Hamma o'ynayapti, lekin hamma so'rab. Oldin sizni bastakor sifatida bilganmiz, bir qancha taronalarni o'sha xonandalarga bastalab bergansiz. San'atga kirgan odamni o'zini oldiga qo'ygan cho'qqisi bo'ladi, maqsadi bo'ladi. Timur akani maqsadi Shohruxxonni sindirishmi yoki bo'lmasa Ulug'bek Rahmatullayevni sekin chetga chiqarishmi, qanaqa? Bunaqa savollarni faqat sizdan kutsa bo'ladi. Ha, endi baribir hammani maqsadini bilish kerak-da. Yo'q, juda ham qiziq savol berdingiz. Ikkalo ijodkorni ham juda hurmat qilaman. Keling, Ziyodaxon hozirchi san'atkorlarni, xonandalarni ismlarini aytamiz. Timur aka bir so'z bilan ularga ta'rif beradilar. Maylimi? Chunki baribir ko'plab ijodkorlar bilan ishlagansiz, kuy qo'shiqlar bastalab bergansiz. Birin-ketin ismlarini o'zimiz aytib beramiz. Sizni bir so'z bilan aytishingiz kerak bo'ladi. Mana Ulug'bek Rahmatullayev. Ulug'bek Rahmatullayev artist. Artist. Xo'sh, Abdurashid Yo'ldoshev. Namuna, madaniyat namunasi desa bo'ladi. Siz birgalikda ijro qilgansiz, o'sha Bexabarsan taronasining ijrochisi Shohrux Rep. Shohrux deputatdi. Bir so'z bilan deputat. Ziyodaxon, siz o'zingizning ismingizni ayting qani ularga. Ziyodaxon. Aha. Kim uni? Ya'ni Ziyoda. Ziyoda. Ziyoda bu. Ziyoda bu singlimiz bir go'zal gul deyman, deyman bular. Juda ana o'zlari eshitsalar. Juda yaxshi ko'raman. Xo'sh, Munisa Rizayeva. Ha, Munis. Olov bo'lsa kerak. Energiya. Olov deymiz biz. Yaxshi. Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Karimboy Rahmonov.
پدر بزرگی وارم اتم بلامز سیز منوش اینسان فرزند خساب لنسیز تیمور اکی کب انترویولرده ایدکن سیز منوش سوزنه لیکن شوپ اید که چه کبچلیک بلمسلیگی ممکن لیکن کب انترویولرده یعنی بر بار هم تکلیب اوت دیگه لرده فرزند سیز آتا انگیزدن قیسی صفت لرده اوز انگیزده مجسم بارشنه خاخلی سیز اولا بار آتم حقه ده اسلگنیز اچون گپرگنیل اچون رحمت آتم جده هم کب خسلت لر بار این خسه من این یا خدیگن انخلاره جدیلیک لر جده هم خورمت خلمان جده هم جدی انسان لر هیچ من خاضرم مثلا خب کتب بالمز بزیم فرزنت لر بزن فرزنت لرم زمار لیکن هیچ هم بر من دیده بر یا تو آلب یا که بر خزل خزل قلب اونا که اونقه خمیمز جده هم جدیله الهیم اون لر اوزا باسن وقتی مزگه ساخ سلامت باسن الهیم هم آنم هم آتم ده اوله شنچون هر دایم الهیم آتالرمز سا بولشسن آتانالرمز وقتی مزگه ساخ سلامت بولشسن اوغلینگیز حقیده هم خوش کلش نیت بار اوغلم حقیده هم کلگم من کلگم مسیز من ایش نگرکم من چونکی من دیده اینستاگرام ده خمه یادن خطله بلند جبله بلند اوشو انخ از پششتی اوغل بالا حقیده نمیگه که من سیزگی اوخشب من تورت ده اوغلم بار لیکن مجبورمز قزل آقام دیگه اشو لیزیک ایشتم از نمیگه اوغل بالا حقیده ایتمیسید ایتمیس آخری ایتم بعد بکنیم تایچاقم دیگه اشو لیتکم من خدا خالصه کلیپ آلش نیت ده من بابر ارتگه اوغلم هم کتو عدن میگه من گه استرگی که کلی پا مگن سدو پا مستن تاقیم یه قایل ایگن قایل گپ سوز یوق زار اینده تیمور اکی خاضر سیز بلن راست و یالغان دیگن اوینمزنه اوینمز زیاده خان سیزگی علاقه سوال لرنه تایلب قوی گلن سیز فقط کنه راست یا که یالغان دیم جواب برسنگیز باشا دیکنده خوش تیمور رحمانف یخش قشقچه شو راست می یا که یالغان راست بونگه شبقه یق خوش تیمور رحمانوف وعده بیرشنی یخش کرده راست یالغان یالغان تیمور رحمانوف تویلرگه تکینگه بارده راست می یالغان مو راست تکینگه بارست مو یو خر دایم مسئول لیکن بارد تو همه ارتسه بوده که بارمز چونرلی 12 ینورده بوش مسیز خوش تیمور رحمانوف عموماً الدن مگن یالغان جده کپ الدن گم خب ترده حیات تیمور رحمانوف ریکلام اگه مختاج امس راست می یالغان یالغان همه این ده همه ریکلام اگه هیچ قچان ریکلام انا قیل کپ نمیده ارتچالی خمیده ریکلام باسه یخشه منشون خوشق اینگیزم زور ریکلام بولده لیکن سیزگه ریکلام کرگم مست خوش خوش تیمور رحمانوف خلقلر دوستلیگی سنت سرایده کنسرت بیرارمش حاضرچه یالغان حاضرچه لیکن نیت بار خدا خالص نیت بار تیمور رحمانوف قچاندر سنتنه ترک اتده یالغان یالغان بولسه نه؟ یالغان قلب ده سند حکومران دیدی که البته خیات انگیز دارم خیات انگیز مضمونه تیمور رحمانوف حقیقی یقچه راست قایل گم سوز یا حقیقت ده باشه یقچه میسید؟ اینده من بستکار کمپوزیتور بگن نکن خمی ها جن جت بگن نکن اشلی من دیم من جودی هم کچ کچ اشلی من اوچ تور شون چون اوخم هم سل کچ را ترم هم دیم کرنایم یقی نکن شون خواه خالتلار بولگم من تیمور اکی اوشه کوب اجتماعی ترماخت کوریب من سیزنه اوشه چخلاقنه ویگه آلوپ چخش مراسم لرده یا که تورخش هم لرده بالا جالر ایق لر بلن بریالیکتی سیزنه خوشق قزق واقعیلر کتول مگن طرز ده نمدر بولگن حادثالر بولگن مه؟ قزق واقعیلر بولگن اینده مشه اغلم دیگن اشوله گه بالق واقعی بولگن اوشه ایتم که اغلم یازین اغلم دیگن اشوله چکرین چکرین ده بیاد کن پایتا بیتی چکل آگه خزمت یا باردیک حالا اغلم دیگن اشوله اینده از گینه اوشه بر کلیب هنو دیمو ورسه دیگن دیب سیده دیمو سی بار تلیفونم ده بار اوشه بیتی چکل آگه باردیک اینده قز بالا گه بار بیرو دیده اوشه سخنگه شون ده چختم ده
yozib qo'yadi o'g'lini Muhammad dedi menimcha. Shunday hamma o'tirdi, beshik to'yiga o'xshagandek. Voy devoman. Mikrofon o'g'il bola ekan-ku, qiz men qizalog'im aytganman, sen hamma kuldi. Mayli etuning o'sha ashulingiz. Mayli o'sha ashulingizga mana qo'y, yo'q to'xtanglar dedimdi. Keyin o'sha hozir endi yozibmiz, xudo xolasa endi yaqinda tayyor bo'ladi deb o'sha demo versiyasini ozgina aytib berganman. Keyin o'g'limizga atab deb. Keyin qizalog'imni bab ettirib, o'sha yerda hamma qizalog'imni ettirishgan bab. Kutilmaganda biz bilmaganmiz-da o'tdi u chaqaloq o'g'il bolaligini-da. Qizalog'im deb chaqirib ana qilib yurishgan paytda birdan o'g'il bolaga chaqirib qolishgan, biz ozgina ana qilib qo'yganmiz-da. Timur aka, endi mana shu qizalog'imdek hitlar yana yaraladimi? O'zi ijodingizdan qoniqyapsizmi bugungi kunda? Yo'q, ijodimdan sal qoniqmayotirman. Shu meni musiqachi deydimi, muzikantligim, anaqa bastakorligim ozgina qiynaydi o'zimni, chunki sal qoniqmayman. Hozir yana so'rashyapti, ashulalar qachon yangi narsalar chiqadi, yangi ashulalar. Ko'p ashulalar yozganman, lekin hali chiqarmay turman shu tayyor emas yoki qoniqmay. O'zim aytgan, hali aytganimdek ijrodan qoniqmay yoki aranjirovka yoki xudo xolasa endi kutib qolaman shunaqa taronalar yozishdan. Bir chiqdi, xudo xolasa chiqadi. Ko'p yozing. Chunki ovozingiz juda ham chiroyli. Musiqalar. Serenada aytib bersinlar. Serenada. Serenada? Mayli. Ziyoda xonga bo'lsa mayli deyapti. Samimiy suhbat bo'ldi, juda ham rahmat. Maza qildik. Yengil suhbat bo'ldi, maza qilib suhbatlashdik. Yana qizaloqimni nima sahnada eshitamiz yoki yangi qo'shiq taqdimoti bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Demak, qaysi qo'shiqni bugun bizga, teletomoshabinlarga, tinglovchilarga, muxlislaringizga ijro qilib berasiz? Anjir degan. Anjir aytib beraman. Milliy musiqamizni juda yaxshi ko'raman, o'shaning uchun milliy musiqamizni ko'tarishi anaqasiman men. Nima deydi? Niyatidasiz. Niyatidaman, ha, shu milliy musiqamiz qaytsin, milliy musiqamiz bo'lsin, estrada aralash, lekin milliyligimiz qolsin degan o'sha milliy uslubda anjir degan ashulda olib keldim. Juda chiroyli qo'shiq. Ya'ni anjir haqidami bu? Anjir haqida. Qol o'ynatadiganmi? O'ynatadi. Bo'ldi. O'ynatadigan bo'lsa biz tayyormiz. Teletomoshabinlar ham tayyor. Nasib uchun tashakkur. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Salomat bo'ling. Uydagilarga salom ayting bizning nomimizdan. Amirga, Ranoxonga alohida, kelinoyimga alohida tashakkur, rahmat. Shunaqa chiroyli qo'shiqlarni kutib qolamiz sizdan. Yaqin kunlarda. Omad, salomatlik, yangidan yangi taklif uchun katta rahmat. Iloyim ko'rsatuvga iloyim omad tilayman. Har doim mana shunaqa chiroyli ko'rsatuv iloyim bo'lursin. Har doim hamma san'atkorlarimiz kelib xizmatda bo'lib, chiroyli mana shunaqa ko'rsatuvda qatnashib bizga nasib qilaversin. Omad tilaymiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Biz esa mana shunday daqiqalarda afsuski ko'rsatuvimizni yakunlashimiz kerak. Oldinda meni YouTube telekanalda zo'r-zo'r ko'rsatuvlar, seriallar, kinofilmlar sizlarni kutyapti. Bizdan uzoqlashmang. Ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga ko'rsatuv bo'yicha fikr va mulohazalaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Biz uchun fikrlaringiz doimo muhim. To'g'rimi Ziyoda? Omon bo'ling, sog' bo'ling. Yana omon-omon tonglarda, omon-omon ko'rsatuvda omonlikda ko'rishguncha omon bo'ling, salomat bo'ling.